To'g'ridan to'g'ri zarba amalga oshirilmoqda va mehmonlar ishg'ol etishdi. Bu oradan to'p uzatilyapti. Shomurodov emas. Zarba bera olmay qoldi. Hujum davom etadi. Yaxshi. Nihoyat maqsadiga yetishdi Jasurbek. Yana bir imkoniyat, Abduxoliqov, penalti. 56-daqiqa ruxsat berildi. Eldor zarbani ishonchli tarzda O'zbekistonni hisobda oldinga olib chiqmoqda. Hamda 25-raqamda Hojimat Erkinov va Abbosbek! Gol! Terma jamoadagi ilk golini Hamrobekovning to'p uzatishi, birga bir chiqarib yuboryaptimi? Zarba berish kerak va bu zarba 83-daqiqada. O'ronov jarima maydoniga kirib bordi, tezlikni oshiryapti. Ostonning zarbasi chalg'ita oldi, alday oldi.